Assalomu alaykum hamma hammaga. Do'stlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana inshaalloh yangi darsimizni boshlab olamiz. Bugungi darsimiz present perfect continuous tense. Ya'ni bu qanaqa zamon va buni ishlatilishliklarini hammasini birin-ketin osongina tarzda ko'rib chiqamiz. Agarda siz kanalimga a'zo bo'lmagansizlar, pastdagi qizil tugmachani bosib qo'yinglar. Podcastga subscribe, obuna va albatta qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmanglar, keyingi darsliklardan o'tkazib yubormaslik uchun. Tayyor bo'lsanglar, boshladik. Xo'p, birinchi har doimgidek struktura yozib olamiz, ya'ni tuzilishi qanaqa? Present perfect continuous zamoni qanaqa qilib tuziladi? Birinchi nimalar keladi, i nimalar kelishi kerak? Xo'p, birinchi har doimgidek subject keladi. Egalik bo'lishi kerak gapimizda. Subject, undan keyin have has. Uchinchi shaxs birlikda he, she, it da has oladi. Qolgan barchasida I, you, we, they da have ni oladi. Undan keyin been, ya'ni bu to be ni uchinchi shakli, been, keyin verb one, ya'ni fe'lni o'zak shakli. Hech narsa qo'shimchalar qo'shilmagan, ed qo'shilmagan yoki ikkinchi, uchinchisi emas, o'zak shakli. Ya'ni biz qanaqa ko'rsak, o'sha narsasi. Verb one, undan keyin ing. ING ni qo'shilishligini bilasizlar. I, N, G. Misol uchun play bo'lsa playing, work bo'lsa working va hokazo. Keyin SPS, secondary parts of speech. Bilasizlar buni ham nimaligini. Bu bo'lishlik shakli, positive form. Xo'p, ikkinchisi negative, ya'ni inkor shakli. Subject, ega, I, you, he, she, it, we, you, they, hamisi. Have, has, yana, uchinchi shaxs birlikda has, he, she, it, da. Not, inkor yuklama. Albatta bizda negative. Keyin been, verb one, ing, s, b, s, secondary parts of speech. Gapning ikkinchi daraja bo'laklari o'zbekchasida. Xo'p, undan keyingisi so'roq, question yoki interrogative deb yozilishi ham mumkin. Have has egadan oldinga chiqadi subjectdan, keyin been, keyin verb one, ing, s, b, s va albatta so'roq belgisi. Xo'p, shu bilan mana shu strukturamiz edi. Endi bu qanaqa vaqtda ishlatiladi? Ya'ni hozirki bu present perfect continuous, lekin qanaqa holatda ishlatiladi? Misol uchun mana bu yerda mana vaqt sifatida chizib oldik. Past zamon, present zamon, future zamon. Faraz qilaylik, bizning ish harakatimiz mana bu yerda boshlangan. Misol uchun 3 yil oldin boshlangan deylik, mayli 3 oy oldin boshlangan deylikda, 2 yil hozirgacha davom etyapti va hozirdan keyin ham davom etadi. Misol uchun siz ingliz tilini o'rganayotgan bo'lishingiz mumkin, 3 yil bo'lgan bo'lishi mumkin ingliz tilini o'qiyotgan vaqtingizga. Aytishingiz mumkin mana shunday holatda present perfect continuousda. I've been learning English, ya'ni I have been learning English for 3 years. Men ingliz tilini 3 yildan beri o'rganyapman. 3 yil bo'lgan, buning holatiga gapirsak, 3 yil bo'lgan va hozir, mana shu zamon hozir desak, hozirgacha o'rganib kelyapsiz, hozir shuni gapirib turibsiz, 3 yil oldin boshlagansiz va bundan keyin ham qanchadir miqdorda yana o'rganasiz, kelajakgacha yana davom etadi. Mana shunaqa vaqtda biz present perfect continuous tense ni ishlata olamiz. Yana buni narsalarni ko'rib chiqamiz, ya'ni present perfect simple bilan present perfect continuous ko'pchilik adashtirib qo'yadi, lekin aniqlashni juda ham oson usuli bor, buni ko'rsataman. Xo'p, buni pauza qilib ko'chirib olasizlar. Men o'chirib, misollarni yozib, ishlatilishligini bemalol tushuntirib beraman. Xo'p, mana endi biz ishlatilishligini va present perfect continuous bilan present perfect simple ni osongina ajratib olishlikni ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi yozib oldik. I've known Anwar since 2010. 2010. Men Anwarni 2010 yildan beri bilaman, ya'ni taniyman degan ma'noda ishlatishimiz mumkin. Ikkinchisi, xuddi shu narsani since bilan beramizda, I've been xuddi shu narsa emas, gapimiz boshqa, no since bilan beradigan gapimiz. I've been learning English since 2017. Men ingliz tilini 2017 yildan beri o'rganyapman va yana davomli o'rganib ketaman ma'nosini beradi. Endi qaranglar, juda oson farqi. Since bilan vaqt ko'rsatkichiga qaraymiz. Since bilan for yoki all morning, all day, all week, hammasi bu present perfect continuous ni vaqt ko'rsatkichi. Qaraymiz, bu yerda since berilgan. Bu present perfect continuous tense ni vaqt ko'rsatkichi. Nimaga present perfect simple da turibdi bu? Sababi. Sababi known non-continuous verbs, ya'ni davomli zamonlarda, continuous zamonlarda ishlatilmaydigan fe'llardan biri. Know, believe, misol uchun start, finish, barcha-barchasi like, love, adashmasam, see, misol uchun
ketma-ketlikda mana shunaqa fe'llar, masalan have, has, mana shunaqa fe'llar bizlarga continuous zamonlarga tushmaydigan fe'llar bor edi. Esingizda bo'lsa. Simple bilan adashmasam past simple'dan o'tgan vaqtimizda o'tganmidi adashmasam present perfect simple'ni o'tgan vaqtimizda o'tgandik. Mana shunaqa vaqt ko'rsat, mana shunaqa non continuous verbs bilan kelganida biz xuddi o'sha, masalan since bilan for bilan bersak ham biz present perfect simple'ga qo'yamiz. Agarda boshqacha umuman boshqa fe'llar bo'ladigan bo'lsa, bemalol biz since bilan for berilgan vaqtda yoki all morning, all day, all week, all bilan vaqt ko'rsatkich berilgan bo'lsa, bemalol present perfect continuous tense'dan foydalana olamiz. Juda ham oson farqi mana shu. Non continuous verbs since yoki for berildimi, present perfect simple'ga tashlaymiz. Agarda non continuous verbs emas, oddiy fe'lmi va for yoki since vaqt ko'rsatkichi berildimi, demak present perfect continuous tense zamonidan foydalanamiz. O'shani strukturasi ketadi. Xo'p, endi yana bir narsa. Bizda live fe'li bor, feel fe'li bor. Mana shunaqa fe'llar kelgan holatida feel, tak live, smell fe'llari shu 3 ta fe'l bilan kelgan holatida biz xoh present perfect simple'dan foydalanaylik, xoh present perfect continuous'dan. Farqi yo'q. İkkalasi ham grammatik jihatdan to'g'ri tushadi. Misol uchun live fe'lini oldik. He has been living yoki bo'lmasa he has lived here since 2012. Misol uchun u 2012-yildan beri shu yerda yashab keladi. Yashab keladi va yashashda davom etadi. Umuman boshqa narsalar farqi yo'q. Faqatgina bizga has been living deyishimiz ham mumkin, has lived deyishimiz ham mumkin. Ya'ni xohlasak present perfect simple, xohlasak present perfect continuous. Farqi yo'q, since kelgan bo'lsa ham. Xo'p, endi eng oson usuli present perfect continuousda foydalanish eng oson usuli har doimgidek time expressions. E'tibor beramiz, bunda time expressions nima? Vaqt ko'rsatkichlari, ya'ni kalit so'zlar ham deyishadi. For, since, ya'ni dan beri ikkalasi ham. For bilan since ni ishlatilishligini ham tushuntirib o'taman qisqacha. Keyin all morning, misol uchun butun ertalab. All afternoon, all evening, all week, butun hafta. Misol uchun all year, butun yil, all months, farqi yo'q. All bilan keladigan vaqtlar bilan biz present perfect continuous tense'ga qo'ya olamiz. Endi for bilan since'ni qisqachagina farqini tushuntirib o'tib ketaman. Xo'p, for qachon since? Bizaga agarda yil berilgan bo'lsa, ya'ni boshlangan nuqta. Mana qaraymiz, hammasiga since bilan berdim, chunki boshlangan nuqtasi 2012-yil, 2010-yil, 2017-yil. Boshlangan nuqtasi bor, i hajm yo'q bunda. Misol uchun hozir nechinchi yilligini bilib bo'lmaydi-da mana bu gapdan. Balki hozir 2019-dir, balki hozir 2018-dir. Bilib bo'lmaydi-da, boshlangan nuqtasi bor nu. Kim bilan gaplashgan vaqtida o'shani aytsa, demak o'sha boshlangan nuqta deb tushunadi. Agarda hajm aytilgan bo'lsa. Misol uchun mana shu narsani o'zini I've been learning English since 2017 ni xuddi shuni o'zini yilni o'zgartiramiz-da for bilan beramiz. Misol uchun I've been learning English for 6 months. Men 6 oydan beri ingliz tilini o'rganyapman. For bilan beramiz. Nimaga? Chunki for bilan beriladigan vaqt bo'lishligi uchun bizda hajm bo'lish kerak. Misol uchun qanchadir miqdor? 6 oy. Qanchadir miqdor, to'g'rimi? Boshlangan nuqtasi aniq emas. Bunda boshlangan nuqtasi aniq 2017-yildan beri, lekin qancha muddatligi aniq emas. To'g'rimi? Mana shunaqa holatda for bilan since bir-biridan osongina farq qila oladi. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xo'p, buguncha present perfect continuous haqida shular edi. Menimcha ancha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, kommentariyada izohlaringni qoldiringlar. Keyin yana bir maslahat, kommentariyada o'zlaring since, ya'ni since bilan berib, for bilan berib, umuman present perfect continuousga gap yozinglar. Istalgan gapni. Faqatgina misol tariqasida yozinglar. Shunda esingizda yaxshi qoladi. Agarda xatolaring bo'ladigan bo'lsa, men aytib tushuntirib berishlikka harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Kamina Suhrob Ravshan, Suhrob Vlogs kanalida bo'ldim. Kanalimga haligacha a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, pastdagi qizil tugmachani bosib qo'yinglar. Subscribe, podpisatsiya, obuna va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmanglar, keyingi darsliklarni o'tkazib yubormaslik uchun. E'tiboringiz uchun rahmat. Kuningiz xayrli o'tsin.